2026-yilni 1 yanvariga qadar Ayub kosmetika do'konimizda ajoyib bo'lgan aksiyani yo'lga qo'ydik. Ko'rib turgan lototronlarda ajoyib bo'lgan har bir sharichasini ichida yutuqlar bor. Shartlari oddiy: kelasizlar, xarid qilasizlar, qo'shimchasiga mana shunaqa lototronni aylantirgan holatda imkoniyatga ega bo'lasizlar. Sovg'alarga nimalar kiradi? Mana bu ko'rib turgan original миниатюрный parfyumlar, har bir dahshat dahshat parfyumlarni miniatyur ko'rinishi, mana bu ko'rib turgan aromatizatoringlar, aromatli shag'amlar и yana mana bu ko'rib turgan polkadagi декоративный, уходовый kosmetika mahsulotlaringlar. Haqiqatdan ayollarni ajali bu narsalar. Bulardan tashqari, mana bunaqa ko'rib turgan katta kichik bo'lgan sovg'alar и yana kamiga брендовый ajoyib bo'lgan косметичка lar. Kelasizlar do'konimizga, mana shu ko'rib turgan original parfyumlarni butun holatda xarid qilasizlar, faqat grammajni emas, butun holatda. Bulardan tashqari, уходовый, декоративный kosmetika mahsulotlarimizdan bittasini xarid qilasizlar, bitta imkoniyatga ega bo'lasizlar. Har bir mahsulot bitta imkoniyat degani, beshta olsanglar, beshta imkoniyat beramiz, bu beshta sovg'a degani. Kelinglar, sizlarni do'konimizda kutamiz. Bayramga bayramona sovg'a bilan kirib boramiz.